AQSh va Xitoy yaqinlashmoqchi bir-biriga. O'ta keskin sotsialistik mavjudun kabi g'oyalarga berilib ketmasdan, ular ham ratsional fikrlovchi avlod kelyapti, texnologik avlod kelyapti. AQSh Xitoy urushi emas edi. Ya'ni ular ikkita tarafda edi. Xuddi sovetlar bilan sovuq urushda to'qnashmagandek, ular ham to'qnashmagan. Garchi 3-chi dunyo, 3-chi davlatlarda deylik, proxy kompaniyalarda ishtirok etgan bo'lsa ham, shu bo'lajak sammitni APEC'ga ham hattoki bir tayyorgarligini boshlagan bo'lsa kerak. Chunki APEC'ning sammiti kecha o'tgan kuni degandek e'lon qilinib, ertasi kuni boshlandi degan emas. AQSh va Xitoyning yaqinlashuvi bilan aynan mana shu uchrashuvda bir masala, mana uchrashuvning asosiy natijalari degan bir bandda shuni keltirilyaptiki, AQSh va Xitoy to'g'ridan-to'g'ri harbiy aloqalarni tiklaydi. Pekin va Vashington 2022 yil avgustda Nensi Pelosining Tayvanga tashrifidan keyin uzilgan harbiy aloqalarni yana tiklamoqchi va hokazo. Ya'ni bizda shunday bir taassurotki, AQSh va Xitoy yaqinlashmoqchi bir-biriga. Shunday. Xuddiki bular nimanidir sezgandek yoki Kissinger bularga ta'sir qilgandek. Bor keldi. Ha, chunki Kissinger masalan Xitoyga bordi, men hayron qoldim. Xitoy raisi uncha-muncha odamni qabul qilmasdi. U Kissingerni qabul qilib, o'zining yonida teng olib, o'sha kresloda olib o'tirib, unga juda hurmat ko'rsatyapti va unga hali nima deydi, xushomad deydimi, bu shunday bir yaxshi gaplar. Xitoyning do'sti. Xitoyning do'sti Kissinger haqida gaplashamiz. Ya'ni shunday unga e'tibor ko'rsatildi. Mana shulardan keyin biz taranglashgan vaziyat yumshayotganini va undan keyin birdaniga Si Szinpinni AQShga tashrifi, Jo Bayden bilan 4 soatlik muzokaralar, katta muzokaralar, suhbatlar va u muzokaralardan keyin haqiqatan ham ikki tomondan biz gaplashishimiz kerak. Biz urushgacha bormasligimiz kerak. Endi biz katta davlatlar, biz mas'ulmiz. Hatto Xitoy rahbari ning bayonotida shunday gaplar aytilyaptiki, to'g'ri, AQSh va Xitoyning tarixi, tuzumi har xil, lekin biz bir-birimizni hurmat qilishimiz kerak. Mana shunday masalalar bilan. Ya'ni ular yaqinlashyapti. Shunaqa. Bu nimadan darak, nimaga dalolat qiladi? Mana Kissingerni eslatganingizda men bir qaysidir oldingi eshitirishimizda, mana shu suhbatimizda bir eslagandik Kissingerni Xitoyga tashrif yurganini. O'shanda men bir fikr bildirdim, mana shu jabr Xitoyni o'zi oldin ham AQSh tomonidan tan olinishiga katta hissa qo'shgan aynan Kissinger o'zi bo'lgan bo'lib, 70-yil. Endi bugun ham hozir aloqalarni tiklash uchun ham hissa qo'shmoqchi, o'zining tarixiy rolini eslatib degandek shunaqa deb tushunuvdik. Lekin mana yana bir ozgina vaqt o'tib o'ylagan sari shu Kissingerni Xitoyga qilgan tashrifini yana bir qo'shimcha fikrlar ham tug'ilayotdi. Bir tomondan o'zi 100 yoshga to'lgan inson deb erinmasdan desak, agar sodda qilib gapirganda qariligini inkor etib deganday borib, shu masofaga, ulkan masofaga borib, Xitoy nimasi bilan rahbari bilan uchrashib gaplashgani bejiz emas ekanmikin degan fikrga boromanki, rasmiy darajada hozir jiddiy bir qarorlaru kelishuvga, murosaga kelish qiyin bo'layotgan paytda, lekin bunga istak bor ekanligini aynan mana shu vizit orqali ko'rsatishdi ikkala tomon. Demoqchiman, ya'ni bu faqatgina Kissingerni o'zini mana shu tarixiy roli bo'lib, o'zi shunday katta hissa qo'shgandek, men bu xizmatlarim zoyi ketmasin degan ma'noda shaxsiy intilishi bo'lmasdan demoqchiman. Ha, shaxsiysi ham bor albatta, o'zi intildi shunga, chunki o'zi boshlab bergan desak ham bo'ladi bu yaqinlashuvni. Lekin bundan tashqari balki ko'rinmas bir jarayon parda orqasida degandek ham kechgandirki, ikkala tomon mana shunaqa yumshoq shaklda ish olib borib, mana shu bo'lajak sammitni APEC'ga ham hattoki bir tayyorgarligini boshlagan bo'lsa kerak. Chunki APEC'ning sammiti kecha o'tgan kuni degandek e'lon qilinib, ertasi kuni boshlandi degan emas. Unga bir necha oy oldin boshlanadi. Demak, shu kontekstda bila turib, yaqinda APEC bo'ladi deya ham Kissingerni tashrifi tashkil etilgan demoqchiman, AQSh bilan Xitoy tomonidan. Ya'ni faqatgina shaxsiy bir o'zining intilishi bo'lmasdan deb o'ylayman. Demak, mana shu yaqinlashuvni zamini paydo bo'lyotgandi o'sha davrdanoq, ya'ni Kissinger mana yaqinda borib kelganidan. Endi nimadan darak beradi deganingizda, aslida bilasizmi? Men
o'ylaganim sari shu xitoyshunos bo'lmasam ham har holda mana shu AQShni siyosati dunyodagi Xitoyning siyosatini o'rganganim sari bitta fikrga kelaman. Aslida AQSh bilan Xitoy orasidagi munosabatlar to'lqin shaklida rivojlanib kelgan. Bir to'lqin bosib keladi okeandan qirg'oqqa, keyin qaytadi, yana bosib keladi yoki boshqacha tasvirlasak, bir ko'tarildi, bir pasaydi to'lqin shamol deganda mana shunaqa ko'rinishda rivojlanib keldi azaldan Xitoy bilan AQSh orasidagi munosabatlar va aynan mana shunaqa to'lqinsimon munosabatlarni Kissinger ham tasvirlagan o'zining kitobida. On China degan kitobida. Ya'ni bu yangilik ham emas. Va bilasizmi, men buni bir xilla hozir tashvish bilan baholaydi va yana buzildi ham munosabatlari bir-biriga nisbatan tariflar o'rnata boshlashdi. Savdo urushlari deymiz-ku, boshlab yorishdi. Juda ham sovushib ketishdi bir-biri bilan degan ko'p iboralarni eshitamiz, o'qiymiz. To'g'rimi? Lekin men uchun bilmadim, to'g'rimi, noto'g'rimi, bir yana qo'shimcha fikr tug'ildi bu yerda. Bu normal holat ekan. Normal munosabatlar ekan. Ya'ni bozorga xos deylik, shu bo tilda gapirsam agar, bozor iqtisodiyotiga xos bo'lgan munosabatlar ekan. Chunki agar shu bozor tilida gapirsak, bozorda ham raqobat bor. To'g'rimi? Kimki qaysiki demak deylik, bozorda o'zini mahsulotini sotmoqchi edi va uni boshqa raqibi degandek bilan musobaqa bo'lib, mana shunaqa butun bozor munosabatlari davom etib kelaveradi. Kimdir yutqizadi bozor o'yinida, kimdir yutadi kabi xalqaro sahnada ham Xitoy bilan AQSh bozorga o'xshash mana shunaqa raqobatda bo'lib keldi. Ya'ni urushmadi, to'qnashib kelmadi. Qachon mana tan olgan bo'lsa Xitoy 1949-yilda Mao Zedong tomonidan sotsialistik Xitoy tuzilgan bo'lsa, garchi AQSh tan olmagan bo'lsa ham shuncha yil bor yo'q 72-yilga kelib tan oldi bo'lsa, biron marta to'qnashmadi Xitoy bilan. Biron marta urushmadi Xitoy bilan. Qancha harbiy operatsiyalarni olib bordi AQSh boshqa o'lkalarda, boshqa yerlarda. Ular boygi Koreya urushida baribir aylanib o'tdi. Bevosita AQSh bilan Xitoy urushi emas edi deb u. AQSh Xitoy urushi emas edi. Ya'ni ular ikkita taraf edi. Xuddi Sovetlar bilan sovuq urushda to'qnashmagandek, bular ham to'qnashmagan. Garchi 3-chi dunyo, 3-chi davlatlarda deylik, proxy kompaniyalarda ishtirok etgan bo'lsa hamda shuning uchun ham bu normal munosabatlarmikin balki. Ya'ni shunday bo'lishi kerak. Normal insonlarda mana shunaqa hamma insonlarda bo'ladigan yo sovish, yo iliqlanish, yo ko'tarilish, yo pasayish har holda urush darajasigacha bormaslikni aql idroki yetdi. Unga yo'l qo'yishmadi. Sovuqlashgandan keyin iliqlashish kelyapti-ku. Yana bir keyin sovuqlash keldi-da, yana iliqlashib kelyapti-ku. Mana shunaqa to'lqinsimon munosabat davom etursa kerak deb taxmin qildim. Buni bilvosita tasdiqini yana o'sha kitobda topdim ham. Kissinger'ni kitobida. Lekin Kissinger baribir bir xavotirni bildirgan. Bildirgan va hattoki mana oxirgi vizitida Si Szinpin bilan ko'rishganda shuni yana takrorladi va kitobida aytilganki, hozir ko'p narsa aynan yangi avlod deydi. Xitoyliklar ular Mao Zedong davrini ko'rmagan. Sotsializm kashf etilgan bir davrni ko'rmagan, qanchalik hozirgi xitoyliklar, yangi yosh avlod xitoyliklar, aynan texnologik asrda ulg'aygan, tug'ilib o'sgan xitoyliklar Amerikani qanday ko'z bilan ko'radi va shu avlod vakili bo'lib davlat rahbari qanday quradi munosabat AQSh bilan deb muhokama qilyapti masalani. Endi mana bunaqa o'ta keskin sotsialistik Mao Zedong kabi g'oyalarga berilib ketmasdan, ular ham ratsional fikrlovchi avlod kelyapti, texnologik avlod kelyapti deb aytyapti. Shu nuqtai nazardan qanchalik endi Xitoyning o'zida ichida diskurs deymiz, ya'ni bahs munozaralar qanday yo'sinda, qanday ko'rinishda davom etadi AQShga nisbatan, yangi avlod xitoyliklar Xitoy AQShni qanday ko'radi deb tahlil qilyapti. Va xolisona yondashgan holda ikki xil oqim borligini ko'rsatadi. AQSh Xitoyda ham endi mamlakat sog'lom deb aytaylik, sog'lom tafakkurda bo'lgan AQShni normal, neutral ko'z bilan qarab, hech qanday dushmanlik ma'nosida nima qilmagan, ko'rmagan xitoyliklar bor. Olimlar orasida ham tahlilchilar. Shu jumladan nima Xitoy AQShga nisbatan juda ham keskin pozitsiya bo'lgan, hattoki tetatalar keltirgan kitobida yo AQSh yo biz Xitoy deb yurgan tahlilchilar ham bor, kitoblar yozgan xitoyliklarni keltiradi ko'chirmalarni. Shunday o'ta keskin pozitsiya turganlar. Yo biz, yo Xitoy lider bo'ladi.
yo Amerika Xitoy lider bo'ladi deb Xitoy avtorlari yozganlarni ham keltiradi. Ya'ni ikkita oqim hozir bir Xitoyni hattoki Xitoyni o'zida musobaqada bo'layotgandek, mana shu Xitoyni o'zidagi qaysi oqim ustuvor bo'larkan yaqin kelajakda deb bog'layapti AQSh Xitoy munosabatlarini.